Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. San'at olami og'ir judolikka uchradi. O'zbekiston xalq bulbuli. O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev vafot etdi. Sherali Jo'rayev 1947-yil Andijon viloyati Asaka shahrida tug'ilgan. 1987-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoniga loyiq ko'rilgan. 2018-yilda Tojikiston xalq artisti bo'lgan. 1991-yilgi Alisher Navoiy nomidagi davlat mukofoti sohibi, 2022-yilda El-yurt hurmati ordenini olgan. Qo'shiqlari asosini Sharq Mumtoz, Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, Sa'di Shirozi, Hofiz, Mashrab, Ogahiy, Jaloliddin Rumiy, Jomiy va zamonaviy Erkin Vohidov, Abdulla Oripov va boshqalar shoirlarning she'rlari tashkil etadi. Sherali Jo'rayev aksar qo'shiqlariga o'zi kuy bastalagan. Sherali Jo'rayevning 4 farzandi, 2 o'g'il va 2 qiz farzandi bor edi. O'g'illari Shohjahon Jo'rayev va Zohirshoh Jo'rayevlar ham xonanda. Kanalimiz nomidan Sherali Jo'rayevning oila a'zolari, muxlislari, yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiramiz. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun.